Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan yo'l harakati qoidalari fanini o'tishda davom etamiz. Keyingi mavzuyimiz 24-chi mavzu, mexanik transport vositalarini shatakka olish. 142-band. Qattiq yoki egiluvchan ulagich yordamida shatakka olish, shatakka olingan transport vositasining rul boshqaruvida haydovchi bo'lgandagina amalga oshirilishi kerak. To'g'ri chiziq bo'ylab harakatlanayotganda qattiq ulagich konstruksiyasi, shatakka olingan transport vositasi, shatakka olgan transport vositasining izidan borishini ta'minlagan holatda bundan mustasno. Demak, nima deyapti? O'zi shatakka olish degani buzilgan mashinani tortib ketish degani. Demak, buzilib qolganda tortib ketishi 3 xil usuli bor. Egiluvchan ulagich, qattiq ulagich va qisman ortish usuli. Demak, 142-bandda nima deyapti? Qattiq ulagich yoki egiluvchan ulagich yordamida shatakka olingan transport vositasining rul boshqaruvida haydovchi bo'lgandagina amalga oshirilishi kerak deyapti. Demak, egiluvchan ulagichda yoki qattiq ulagichda shatakka olganingizda albatta nima bo'lish kerak ekan? Orqadagi transport vositasida haydovchi bo'lish shart ekan. To'g'ri chiziq bo'ylab harakatlanganda qattiq ulagichning konstruksiyasi shatakka olingan transport vositasini shatakka olgan transport vositasining izidan borishini ta'minlagan holat bundan mustasno deyapti. Agarda orqadagi transport vositasida haydovchi kerak bo'lmaydi, qachonki agar maxsus shatakka olish qurilmasi bo'ladigan bo'lsa, hozir manziliga uni plakatda ko'rsatib beraman. Pauza qilib turing, hozir ko'rsatib beramiz. Mana qaranglar, bu qachon ta'minlanadi? Mana mana bu maxsus, mana qattiq ulagich, mana mana bunaqa uch burchak ismon bo'ladigan bo'lsa, ko'rasizlarmi, mana soyasidan, demak, bunda haydovchi nima qilish kerak emas, bo'lish kerak emas. Yo'lovchilar ham undan ham, demak, orqada yo'lovchilar ham taqiqlanadi. Xo'p, mana qaranglar, yetib olibdi. Mana mana shu plakat. Bu maxsus nimasi, demak, shu uch burchak ismon orqasidan ta'minlangan bo'lish kerak bo'lgan holatda, demak, mana mana shu shatakka olish usuli bo'ladi. Xo'p, keyingi band, endi davom etamiz. Xo'p, keyingi band 143. Qattiq yoki egiluvchan ulagich yordamida shatakka olingan avtobusda, trolleybusda va yuk avtomobili yukxonasida odam tashish, qisman ortish yoki qisman ortish yo'li bilan shatakka olishda esa shatakka olingan transport vositalarining kabinasida va yukxonasida, shuningdek shatakka olingan transport vositasining yukxonasida odamlarni bo'lishi taqiqlanadi. Demak, nima deyapti? Qattiq yoki egiluvchan ulagich yordamida shatakka olingan avtobusda deyapti. Avtobusda yo'lovchilar bo'lishi mumkin emas ekan. Nima qilish kerak ekan? Yo'lovchilarni tushirish kerak ekan. Trolleybus va yuk avtomobil yukxonasida. Trolleybus va yuk avtomobil yukxonasida odam bo'lishi kerak emas ekan. Qisman ortish yo'li bilan shatakka olinganda esa shatakka olgan transport vositasining kabinasida va yukxonasida, shuningdek shatakka olingan transport vositasining yukxonasida odam bo'lishi taqiqlanadi. Nima deyapti? Demak, qisman ortish usuli degani, demak, ikkita g'ildirakni ortib olib deyiladi. Hozir men sizlarga buni plakatdan ko'rsatib beraman. Mana qaranglar, qisman ortish usuli mana mana bu usul bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Ikkita g'ildirakni oldidagi transport vositasiga demak chiqarib olib, bu qisman ortish usuliga kiriladi. To'liq ortib olish bu yukka kiradi. Bu shatakka olish hisoblanmaydi. Demak, bunda yuk avtomobilida yukxonasida odam bo'lishi mumkin emas. Bu yerda haydovchi va yo'lovchilarni bo'lishi ham hamma transport vositasi taqiqlanadi. Bu shatakka olingan transport vositasi, bu shatakka olgan transport vositasi hisoblanadi. Keyingi band 144. Egiluvchan ulagich bilan shatakka olishda shatakka olgan va shatakka olingan transport vositalari o'rtasidagi masofa 4 metrdan 6 metrgacha oraliqda bo'lishi kerak. Qattiq ulagich yordamida shatakka olishda esa 4 metrdan ko'p bo'lmasligi kerak. Egiluvchan ulagich ushbu qoidalarning 177-bandi talablariga muvofiq belgilanishi kerak. Demak, egiluvchan ulagichda 4 metrdan 6 metrgacha bo'lishi kerak ekan. Qattiq ulagichda, demak, 4 metrdan uzun bo'lmasligi kerak. Demak, nimaga 4 metrdan kam bo'lsa, oldingi mashinaga urib olishi mumkin. Agar 6 metrdan uzun bo'ladigan bo'lsa, boshqa mashinaga nima qilish mumkin? Xalaqit qilish mumkin. Demak, o'ralib qolishi mumkin, orasiga mashina kirishi mumkin. O'shaning uchun, demak, 4 dan 6 gacha. Qattiq ulagichda eng uzog'i 4 metr. Undan kam bo'lsa bo'ladiki, demak, 4 metrdan ko'p bo'lishi mumkin emas. Keyin egiluvchan ulagich standart bo'yicha har bir metrga maxsus belgilar qo'yilish kerak. Qorong'ida bo'lsa, demak, ko'rinadigan nur qaytargichli, demak, maxsus jihozlar bilan jihozlangan bo'lishi kerak. U ko'rinib turishi kerak. O'rtaga mashina kirib ketib qolmasligi uchun. Xo'p, keyingi band 145. Shatakka olish quyidagi holatlarda taqiqlanadi. Nima deyapti?
Nemishatdek bo'lmaydi qachon? Birinchisi. Rul boshqaruvi ishlamagan transport vositalarini qisman ortish yoki ortish yo'li bilan shatakka olish bundan mustasno. Rul ishlamagan mashinani tortib ketib bo'lmaydi. Uni nima qilish kerak ekan? Faqat qisman ortish usuli bilan nima qilish kerak ekan? Tortib ketish kerak ekan. 2 va undan ko'p transport vositalarini, demak, 2 ta 3 ta mashinani baravar tortib ketish qoida bo'yicha mumkin emas. Ularni tortganda faqat bitta transport vositasini tortib ketish mumkin ekan. Shatakka olgan va shatakka olingan transport vositalarining ulagich bilan birga umumiy uzunligi 24 metrdan ortiq bo'lsa, oldidagi mashina, orqadagi mashina, o'rtadagi shatakni, demak, uzunligi umumiy uzunlik, demak, 24 metrdan ortib ketish qoida bo'yicha mumkin emas ekan. Tormoz tizimi ishlamaydigan transport vositalarining haqiqiy vazni shatakka olgan transport vositasining haqiqiy vaznining yarmidan ortiq bo'lsa deyapti. Demak, oldidagi mashinani tortayotganda orqadagi mashinadan 2 barobar og'irroq bo'lish kerak ekan. Bir xilda ham tortib ketish mumkin emas ekan. Haqiqiy vazni kam bo'lgan bunday transport vositalarida faqat qattiq ulagich yordamida yoki qisman ortish usuli bilan shatakka olishga yo'l qo'yiladi. Qattiq ulagichda bir xil bo'lsa bo'ladi, demak. Yoki qisman ortish usulida ham deyapti. Kajavasiz mototsikllar bilan, shuningdek, bunday mototsikllarni, demak, 2 g'ildirakli mototsiklni tortib ketib bo'lmaydi. Nimaga? Chunki yonga yiqilib tushish ehtimolligi bor. Yo'l yaxmalak sirpanchiq bo'lganda hollarda egiluvchan ulagichda, demak, sirpanchiq yo'lda egiluvchan ulagichda avtomobilni tortib ketib bo'lmaydi. Bu xavfli hisoblanadi. Demak, sirpanib ketib qolib, urib olishi mumkin ekan. Shu bilan bugungi mavzuyimiz tugadi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' va salomat bo'linglar.